Yana bazılar hijob o'ramaysizmi deb aytsa, men dedi, qilsam bir qilaman dedi. Keyin tashlamayman bir qilgan odamlarga o'xshab. O'raganimdan keyin tashlashlikdan qo'rqaman dedi. Ya'ni o'zini shuni bir azmi qaror egasi ekanligini bildirib, obalar qalanchilarga o'xshab bir o'rab bir tashlamayman. Men o'rasam shart o'raman. O'shuning uchun hozir o'ramayapman. Bu ham bitta bahona. Yana ba'zilar aytadi, ro'mol o'rasan hozir har xil nom bilan nomlashyapti. Palonchilardan ekan, to'kinchilar. O'zi odamlarni rozi qilishlikni maqsad qilgan odam hech qachon maqsadiga yetmaydi. Irzoi nasi g'oyatun la tudro. Hech qachon odam rozi bo'lmaydi. Odam odamdan rozi bo'lmaydi. Endi siz o'sha hijobni o'ramaslik bilan rozi qilaman degan bo'lsangiz, o'ramasangiz ham yoqmaydi. O'rasangiz ham yoqmaydi. Shuning uchun shariatimiz bitta Allohni rozi qil deydi. Qoyani keyingi o'rindagi narsa. Allohni rozi qilsa, odamlarni ham Alloh taolo o'zini maqtab qo'yadi.